Ya mana unaqamni kim oldi? Mana uni sanaqa qilaman deb oluvdi. Ya o'zingni unaqang yo'q bola. Anavi anaqa qildimda. Mayli, iftorlikka ular aytdingmi? Ananing vaqti yo'q ekan. Mana u o'zining bugun anasi bor ekan. Ana bo'pti-da. Ozgina anaqa qilib tur, qizim. Ha. Bo'pti, dasturxonga olib kelgan kolbasa palbasalarni anaqa manaqa qilib tur, anaqa qilaring. Olib kelgan hamma narsangizni ochib, anonisi chiqib yotibdi. Dada, anavi nima qilamiz shunda? Ya hali uni anaqa qilmadilaringmi? Siz uni bizga anona qildimadingiz-ku. Ya man uni anaqa qil deyishim shartmi? O'zinglardan bilib anaqa manaqa qilib tashlasang bo'lmaydimi, bola? Aytdim man senga o'sha anov qilaylik dedim. Ana uni nima qilding? Ha, anoni tagiga kiruvdim. Ana unaqa tegibdi. Yangi kiyimni anaqasini chiqardi. Bo'ldi, onangga ayt, anaqasi bor, anaqasidan anaqasi anaqalari ketadi. Nima edi uning ismi? Ana. Ana nima edi? Ha, ana mana, Babi. Oq kiyimlarni anaqasini chiqaryapti. Allergiyasi borlarni anaqasini chaqirmayapti. 100% Germaniyani xom ashyosida anaqa qilingan ekanda bu. Vo, anaqa ekanda. Ozgina anaqa qilib tur, qizim. Qo'shni, bir oy oldin qarz oluvdingiz, bering endi, kerak bo'lyapti, ya. Ha, sizlar anona qo'ylaydilar-ku, ha? Ha, qo'shni, bir oy oldin anov oluvdingiz, anov qiling endi, anov bo'lyapti o'zimga ham. Ozgina anaqa qilib tur endi. Biron joyga anaqa qilib ketayotganimiz yo'q-ku. Anov qilmay, qo'shni, anoningizga siqsa anov qiling-da. Ye! Og'zingga qarab anaqa qilgin, anunimdan ketmasan, bitta urib anuningni chiqarib qo'yaman. Hammaning ko'zi senda, to'lg'anasan jononim.